Frontdan va xandaklardan ancha olisda ukrainalik qochqin ayollar va farzandlari yuzlashayotgan muammolar talay. Odam savdosi, jinsiy zo'ravonlik xavfi, ruhiy toliqish va umidsizlik. Uyda tezda bajariladigan ishlar bu yerda yarim kun, hatto bir necha kunni olishi mumkin. Hatto oddiy sho'rva pishirish, chunki birovning oshxonasidasiz. Shifokorga uchrash, bolalarni maktabga joylashtirish, deydi Marina Mazurak. U Dnepropetrovsk shahridan Varshavaga 2 farzandi bilan o'tgan yil mart oyida kelgan. Tasodifan internetda Ukraina uyi fondini va uning ayollar klubini topib oldi. Facebook'dan topib ro'yxatdan o'tdim va bordim. Sog'liqni saqlash bo'yicha uchrashuvda o'zim kabi sarosimaga tushgan, ko'zlari nam ayollar qatori yordamga shay odamlarni ham uchratdim, deya eslaydi u. Keyinchalik Mazurak ayollar klubining koordinatori bo'ldi. Vatandan uzoqda 1 yildan oshiq yashab yurishgan bo'lsa-da, deydi u, ko'plab ayollar uchun bunda uchrashuvlar muhim, chunki yolg'iz emasliklarini his etishadi. Dastlabki stress o'tgan, lekin ruhiy charchoqni yashira olmaysiz. Urushning birinchi oylarida adrenalin hisobidan omon qolganmiz. Keyinchalik mijozlarimda psixosomatik kasalliklar paydo bo'ldi. Trankvilizator, kuchli tinchlantiruvchi dorilar qabul qilishga o'tishdi, deydi shifokor. Oilalarning bo'linib qolishi yana bir muammo. Bu davrda ko'plab juftliklar ajrashadi. Omon qolganlarda aybdorlik hissi kuchayadi. Qochqinlarning 90%da shunday. O'zimda ham sezaman. Erim, onam Ukrainada, men esa xavfsiz joydaman. Urush davom etar ekan, begona yurtda o'z farzandlarini tarbiyalayotgan yolg'iz ayollar orasida o'lim qo'rquvi kuchayadi. Kasal bo'lib qolishdan Xudo saqlasin. Menga biror korhol bo'lsa, qizimga kim qaraydi? Kim yordam beradi? Deydi Anna Jukova. Urushgacha u Xarkiv viloyatida yashar edi. Varshavada ish izlarkan 7 marta suhbatlarga bordi. Keyin yurtdoshi Mariya Galavata bilan tanishdi. Galavata singlisi bilan birga qo'lda bukilgan ukraincha chuchvara tayyorlab sotadi. Shu orqali kun ko'radi. Galavata Ukrainada shisha bo'yicha rassom bo'lgan. Hozirgi ishidan ham xursand. Я встигаю забрати дитину з садику. Farzandlarimni bog'chaga olib borishga, olib kelishga ulguryapman. Fabrika yoki do'konda ishlash, smena va jadvallar o'zgaruvchanligi sabab 3 ta farzandi bor kishiga to'g'ri kelmaydi, deydi Mariya. В магазині потребує змін. Amerika ovozi bilan gaplashgan barcha ayollar hayotni davom ettirishga eng kuchli turtki va tayanch farzandlar ekanini aytishadi. Lesya Bakalets, Solih Xoyev, Amerika ovozi uchun.